assalomu alaykum hurmatli taqdimot muxlislari bugun o'zbekistonda qayta qurish yillarida ijtimoiy siyosiy iqtisodiy va madaniy jarayonlarning davriy matbuotda yoritilishi taqdimotini boshlaymiz barchamizga ma'lumki yigirmanchi asrning so'nggi choragida dunyo siyosatida dunyo xaritasini o'zgartirib yuborgan voqea hodisalar bo'lib o'tdi xuddi shunday voqealardan biri bu dunyoning katta bir qismini egallab turgan dunyo siyosiy xaritasida nihoyatda katta territoriyani hududlarni egallab turgan demak sobiq sovet respublikasining parchalanishi va undan o'n beshta ittifoqdosh respublikalarning ajralib chiqishi edi ho'p yigirmanchi asrning so'nggi yigirma besh yili davomida ajralib chiqqan respublikalar o'zining mustaqilligini qo'lga kiritgandan so'ng o'zining taraqqiyot yo'lini belgilab olish kunning dolzarb masalalaridan biri sifatida e'tirof etilayotgan edi xuddi shu sirada o'sha o'n beshta ittifoqdosh respublikalar ichida o'zbekiston ham mustaqilligidan keyin o'zining asosiy e, tendensiyalarini rivojlanish tendensiyalarini davlatchilik tarixini iqtisodiyotini siyosatini qolaversa madaniy turmush tarzini belgilab olish kerak edi bu davr o'zi qisqa davrni o'z ichiga oladi bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yilning o'rtalaridan toki bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yilning oxirigacha bo'lgan davrni ichiga qamrab olsada lekin bu yillarda nihoyatda ko'p tarixiy siyosiy voqealar hodisalar bo'lib o'tganligi tariximizning ajralmas bir bo'lagi sifatida e'tirof etiladi endi e'tibor beradigan bo'lsak ittifoqdosh respublikalardan mustaqillikni qo'lga kiritgan respublikalar o'z oldida juda katta muammolarni ko'ndalang qilib qo'ygan edi sababi bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yildan boshlangan va undan keyin ikkinchi jahon urushini boshidan o'tkazgan undan keyingi demak elliginchi oltmishinchi yillardagi siyosat mamlakat ichida bo'hronlarni iqtisodiy tanazzullarni agrar muammolarni ijtimoiy iqtisodiy siyosiy tangliklarni yuzaga keltirgan edi bu tangliklar esa bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yilga kelib demak o'zining eng yuqori pog'onasiga cho'qqisiga chiqqan edi xuddi shunday sharoitda ittifoqdosh respublikalar ichida yashayotgan fuqarolar ham o'zlarini endi kapitalistik mamlakatlardan yoki bo'lmasa taraqqiyoti o'zidan yuqori bo'lgan mamlakatlarning turmush tarzini ijtimoiy ahvolini ko'rgan holda ularga tenglashga harakat qila boshladi va dunyoga bo'lgan qiziqishi dunyoning demak aholisining turmush tarzini ko'rish ularga bo'lgan harakatni kuchaytirib yubordi va o'zlari yashab turgan sharoitlar bilan solishtirgan holda endi yangi islohotlarni yangi yangi yangiliklarni demak davlatdan kutayotgan edi bunday holatni o'z vaqtida anglagan demak ittifoq e, ma'muriyati xalqni xohish irodasini ham ma'lum bir ma'noda qondirishga e, harakat qildi va e, biz bilgan o'sha qayta qurish siyosati demak qo'shtinoq ichida aytadigan bo'lsak o'ylab topildi bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yilda demak qayta qurish siyosati boshlangan bo'lsa to'qson birinchi yilda o'zining demak yakuniy bosqichiga kirgan bo'lsa undan so'ng mustaqil davlatlar aytib o'tdiki o'zini mustaqilligini qo'lga kiritdi va oldida turgan muammolarni sekin astalik bilan pog'onama pog'ona demak zinama zina bartaraf etishga harakat qildi xuddi shunday sharoitda o'zbekistonni ham demak markaziy osiyo respublikalari ichida e, joylashgan va o'zini yo'lini belgilab olayotgan o'zbekistonning demak tarixda tutgan o'rni va sakson mm, beshinchi yilgacha bo'lgan davr tarixi va sakson beshinchi yildan keyingi davr tarixini o'rganish nafaqat demak o'zbek olimlarining demak qolaversa jahonning boshqa olimlarini ham siyosatshunoslarini ham demak qiziqtira boshladi bular va ular ham o'z navbatida bu bo'yicha demak tadqiqotlar olib bordi bu tadqiqotlardan kuzatadigan e, bo'lsak sakson beshinchi yilda bu muammo yuzaga chiqqan edi aslida bu muammoning -Mu demak ildizlari ancha demak yillar avvalga borib taqalgan edi aynan sakson beshinchi yilga kelib muammoning e, yuzaga chiqqanining sababi demak dunyo siyosatida ham demak kapitalistik jamiyatlarning sotsialistik mamlakatlarga nisbatan taraqqiyoti ancha ilgarilab ketganligi demak xalqni yangi bir islohotlarni yuzaga keltirishiga demak undagan edi davriy matbuot nima degan savolga ham demak o'z o'rnida javob berib o'tish kerak davriy matbuot bu hukumat tomonidan yuritilayotgan siyosatni xalqqa o'zi xohlagan tarzda yetib yetkazib berishga qilingan harakat natijasi deb bemalol baholashimiz mumkin aynan o'sha kabanovlarning fikricha demak davriy matbuot bu uzoq muddatli davriy nashrlar tomonidan demak ifodalangan tarixiy muammolarning demak mafkuraviy qarashlarini ilgari surish degan bir mazmundagi fikrni ilgari suradi bundan kelib chiqqan xulosa demak hukumatning aytar so'zi demak xalqqa yetib borish vositasi sifatida matbuotdan foydalanganligini ko'rishimiz mumkin ho'p <gob>, davriy matbuot bilamiz demak o'zbekistonda qayta qurish yillar davrini demak davriy matbuot nashrlarida hali o'rganish demak mukammal yechim sifatida bir tadqiqot ishi amalga oshirilmagan bizning demak tadqiqot ishimizning ham asosiy demak vazifasi aynan o'sha yillardagi demak iqtisodiy jarayonlarni ijtimoiy jarayonlarni siyosiy va madaniy jarayonlar davriy matbuotda qay shaklda yetkazib berilgan aholiga demak qanday tartibda yetkazishga harakat qilingan degan savolga javob berishga e, harakat qilingan bilamizki e, o'rta osiyo hududlarida umuman turkistonda davriy matbuot bu o'n to'qqizinchi asrning demak ikkinchi yarmidan kirib kela boshlagan davriy matbuot demak kirib kelishi demak ikkita maqsadga yo'naltirilgan edi xususiyat jihatdan ikkita maqsadga yo'naltirilgan birinchisi bu e, ijobiy xarakter kasb etadi ya'ni bo'layotgan e, voqea hodisalarni demak matbuot nashrlari orqali yoritish natijasida demak aholini savodxon qilish maqsadi ko'zlangan bo'lsa endi ikkinchi maqsadi aynan hukumat yuritayotgan siyosatni demak matbuot orqali oddiy demak aholi vakillarini ongiga singdirishga ong ostiga tushirishga demak harakat olib borilgan ekan Xo'p. o'zbekistonda biz yuqorida aytib o'tdik demak davriy matbuotning o'zi ham turlarga bo'linadi bizning tadqiqot ishining demak asosiy obyekti sifatida demak jurnallar va o'sha davrda nashr etilgan gazetalar tanlab olingan demak jurnallardan demak среднi азиятский vestnik turkistanskiy demak skorpion sho'ro sсреднi aziya va boshqa bir qator o'sha davrda nashr etilgan jurnallarni keltirib o'tishimiz mumkin bu jurnallar demak aynan o'sha davrdagi davlat yuritgan hukumat yuritgan siyosatni demak xalqqa yetkazib beruvchi asosiy vositalardan biri bo'lib xizmat qilgan ho'p davriy matbuotda jurnallar bilan bir qatorda jurnallarning ta'siriga nisbatan demak gazetalarning ta'siri anchagina yuqori bo'lgan buni e, biz jurnallar e, agar choraklik davrida chiqadigan yoki oylik jurnallar bo'ladigan bo'lsa gazetalar esa demak haftalik yoki haftaning e, ma'lum bir kunlarida ikki bora ham bosilib e, bosilgan holda demak aholiga yetkazib berilgan endi gazetalarning demak foydali jihatlaridan biri aynan matbuotda gazetalarning foydali jihatlaridan biri kunlik voqea hodisalarni xalqqa yetkazib beruvchi asosiy vositalardan biri bo'lib xizmat qilgan o'zbekiston sssr xuddi demak ikkinchi jahon urushida ham endi aytib o'tish kerakki bir ming to'qqiz yuz o'ttiz to'qqizinchi yildan bir ming to'qqiz yuz qirq beshinchi yilgacha bo'lgan vaqt oralig'ida demak madaniy jarayonlarga unchalik katta e'tibor berilmaydi sababki mamlakatning asosiy demak e'tibori iqtisodiyoti va siyosat asosan demak urush va unga qarshi demak kurashga qaratilgan bo'lsada matbuot demak bir joyda to'xtab qolmagan aksincha matbuot o'sha davrlarda demak imkon qadar rivojlanishga harakat qilgan chunki demak askarlar jangohdagi askarlar va demak hududlardagi aholi o'rtasidagi demak ko'prik vazifasini demak matbuot nashrlari amalga oshirib turgan ho'p davriy matbuot demak tadqiqot mavzusi va davridan kelib chiqqan holda demak jurnallarni demak gazetalarni biz tiplarga bo'lib olganmiz demak uchta birinchisi demak umumiy ijtimoiy siyosiy gazetalar demak bunda demak ijtimoiy siyosiy voqealar ya'ni mamlakat yuritayotgan ijtimoiy siyosiy voqealar bevosita demak hukumatning qarashlarini yoqlagan holda xalqqa yetkazib beriladi ikkinchisi demak iqtisodiy ya'ni u gazetalarda jurnallarda faqatgina mamlakatda yuritilayotgan iqtisodiy demak islohotlar iqtisodiy harakatlar demak xalqqa yetkazib berilgan bo'lsa keyingisi demak madaniy va ma'rifiy sohadagi demak gazetalar jurnallarni o'z ichiga oladi ho'p gazetalar quyidagicha demak tasdiqlanyapti yuqorida ham aytib o'tdik gazetalar va jurnallarning tasviflanishi demak bizning tadqiqot ishimizda demak aynan bir biriga mos qilib olingan xuddi jurnallarda bo'lgani kabi demak gazetalarda ham demak umumiy ijtimoiy siyosiy iqtisodiy va madaniy demak ma'rifiy tiplarga bo'lgan holda biz davriy matbuot nashrlarini demak o'rganishga harakat qildik ho'p qayta qurish siyosati sabablari va uning muhokamasi biz bilamizki tarixdan har yani, xodisani, demek, boladı, aynen, bir voqeaning hodisaning demak tub mohiyati bo'ladi tub ildizlari bo'ladi va uning tub sabablari bo'ladi qayta qurish siyosati aynan 1985 yilga kelib kunning demak dolzarb masalalaridan biri bo'lib qoldi aynan 85 yilga kelib demak qayta qurish siyosatini amalga oshirish hukumat demak majbur bo'lgan edi bunga demak qanday omillar sabab bo'ldi degan savolga tadqiqot ishimizda javob berishga harakat qilganmiz agar sinchiklab davriy matbuot nashrlarini demak o'rganadigan bo'lsak yillar ketma ketligida yillar xronologik e, ketma ketligida o'rganadigan bo'lsak yildan yilga demak katta beshlik beş yilliklar katta sakrashlar amalga oshirilgan yillarda faqatgina iqtisodiyot ham madaniy sohalardagi yoki ijtimoiy sohadagi e, jarayonlar ham faqat o'sish suratida amalga oshirildi endi tabiiy savol tug'iladi yildan yilga iqtisodiyot o'sib borgan bo'lsada nima sababdan demak sakson beshinchi yilga kelib bu jarayon demak o'zini oqlamadi ya'ni jarayon jamiyatda e, tushkunlik kayfiyati jamiyatda hukumatdan norozi kayfiyat demak yuzaga keldi demak tadqiqot natijasida shu narsa aniq bo'ldiki demak e, boshlangan siyosatlar demak xalqning turmush tarzi bilan hisoblashmagan holda amalga oshirilishi demak balandparvoz gaplardan byurokratizmdan iborat bo'lganligi demak tadqiqot davomida aniq bo'lib qoldi bir ming to'qqiz yuz saksoninchi yil o'rtalariga kelib demak ijtimoiy iqtisodiy sohalardagi hukumat tomonidan chiqarilgan barcha qonun va qaror farmonlar demak xalqning turmush tarzi bilan mos emasligi demak sakson beshinchi yilda katta bir muammoni yuzaga kelishiga sabab bo'lgan ekan xo'p qayta qurish siyosati sabablarining demak muhokamasi qayta qurish tarixi demak Ə, to'rt bosqichdan iborat bo'ladi inson umri ham demak ma'lum bir bosqichlardan iborat bo'lgani kabi tarixda demak siyosiy jarayonlar ham siyosiy voqea hodisalar ham demak o'zi ma'lum bir demak bosqichlarni qamrab oladi biz ma'ruzamizni yuqori qismida aytdikki qayta qurish bu bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yil demak aprel oyi oj, mart oyidan boshlanib to'qson birinchi yil dekabrgacha davom etdi degan jumlani ishtirok etdik xuddi shu vaqt oralig'i endi to'rtta demak xronologik davrga bo'linadi de. demak birinchi davr bu birinchi bosqich bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yil mart oyidan sakson yettinchi yilning demak yanvar oyigacha bo'lgan bosqich bu tarixiy manbalarda yoki bo'lmasa davriy matbuot nashrlarida demak jadallashtirish nomi ostida aytib o'tiladi bu nima degani aynan o'sha bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yil aprel plenumidan keyin demak davriy matbuot nashrlarining asosiy mavzularidan biri demak jadallashtirish shiori ostida o'tkazilgan ekan bu siyosatda ham bu madaniyatda ham bu ma'rifiy sohada ijtimoiy sohada barcha jumlada demak jadallashtirish degan shior ostida materiallar demak etapma etap berib borilgan ekan ikkinchisi ikkinchi bosqich bu bir ming to'qqiz yuz sakson yettinchi yil yanvar oyidan sakson sakkizinchi yilning iyun oyigacha bo'lgan davrni o'z ichiga oladi demak ko'proq demokratiya degan shior ostida o'tkaziladi endi bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi sakson yettinchi yillarda faqatgina biz ə, avval o'tgan muammolarni davriy matbuot nashrlarida tanqidiy maqolalar sifatida berib borgan bo'lsak endi ikkinchi bosqichga kelib sakson beshinchi sakson sakkizinchi yillarga kelib endi aholi demak bu yutuqlardan foydalangan holda endi ko'proq erkinlik talab qila boshlash e, bosqichi bo'ladi aynan o'sha davr davriy matbuot nashrlarini kuzatadigan bo'lsak ma'lum bir soha vakillarini demak hukumat yuritayotgan siyosatini demak tahlil qilish materiallarini ham demak ma'lumotlarini ham kuzatishimiz mumkin ekan qisqa qilib aytadigan bo'lsak aynan ikkinchi bosqichda hukumat tomonidan yuritilayotgan senzura ma'lum bir demak chekinishlarga majbur bo'lganligini ko'rishimiz mumkin uchinchi bosqich demak bir ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yil iyun oyidan to'qson birinchi yil sentyabrgacha bo'lgan davrni o'z ichiga oladi bu markaziy hukumatda va ittifoqdosh respublikalarda siyosiy jarayonlarning borishi bilan birga kechadi va endi aynan mana shu uchinchi bosqichdagi bosqich xronologik davrda chiqqan davriy matbuot nashrlarida davlatlarning mustaqillikka intilishi ularning diniy e'tiqod nuqtai nazaridan yoki siyosiy yoki ijtimoiy talablarni e, huquqlarni talab qilish e, jarayonlari demak gazeta nashrlarida o'z ifodasini topganligini ko'rishimiz mumkin to'rtinchi bosqich bu odatda ko'proq eslanmaydi chunki bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yil sentyabrdan demak dekabrgacha bo'lgan qisqa vaqtni o'z ichiga oladi bu davrda demak markaziy hukumatning demak parchalanishiga bo'lgan parchalanishigacha bo'lgan yo'l va 15 ta -tə ittifoqdosh respublikalarning demak mamlakat tarkibidan ajralib chiqib ketish davri bo'ladi va bu davrda nashr etilgan davriy matbuot nashrlarida mustaqillik g'oyalari demak ko'proq yoritila boshlanganligini ko'rib o'tishimiz mumkin endi qayta qurish siyosati demak biz aytib o'tdikki davrning birinchi bosqichining asosiy xususiyatlaridan biri dedik bu matbuot nashrlarida avvalgi davrlarda yo'l qo'yilgan kamchiliklarni tahlil qilishga bag'ishlangan endi, endi haqiqiy savol tug'iladi nima sakson beshinchi yilning aprelgacha bo'lgan davrda matbuot nashrlarida tanqidiy maqolalar tahliliy materiallar yoki hukumat yuritayotgan siyosat yoki qaysidir bir qonun osti hujjati natijasida yuzaga kelgan muammolar demak matbuot nashrlarida berilmaganmi degan savol tug'ilishi mumkin yo'q demak u vaqtgacha bo'lgan ya'ni qayta qurish davrigacha bo'lgan vaqt oralig'ida ham demak tanqidiy materiallar tanqidiy maqolalar berilgan faqatgina demak kichik bo'lgan ma'lum bir hududni demak e, rivojlanishiga ta'sir ko'rsatgan demak kichik muammolar tahlil etib o'tilgan ekan endi birinchi bosqichdan keyin birinchi bosqichdan boshlab esa bu jadallashtirish deb işte, nomlanyapti ko'proq hukumat yuritgan siyosat hukumat tomonidan chiqarilgan e, qabul qilingan qonunlar qarorlar va o'sha farmonlarning demak jamiyat hayotiga bergan demak yordamlari nima qilinyapti tahlil qilib demak e, borilganligini bor matbuot nashrlarida ko'rishimiz mumkin umuman aytadigan bo'lsak demak sakson beshinchi yilgacha bo'lgan davrda davriy matbuot nashrlarida mayda muammolar muhokamaga qo'yilgan bo'lsa sakson beshinchi yildan boshlab esa endi hukumat yuritayotgan siyosat ham sekin astalik oddiy fuqarolar tomonidan demak e, tahlil qilib munosabat bildirib borish jarayonlarini ko'rib o'tishimiz mumkin ho'p davriy matbuot e, sahifalarda qayta qurish e, o'tkazilishining asosiy sabablari sifatida demak uh, quyidagilarni biz tadqiqot ishimizda keltirib o'tdik ya'ni yuqorida ham aytib o'tdik har bir voqea hodisaga demak sabablar bo'lib o'tadi ya'ni bu yerda aynan qayta qurish siyosati nega zarur edi nega aynan sakson beshinchi yilda qayta qurish siyosati o'tkazildi degan demak savollarga javob berishga harakat qilingan demak birinchisi ittifoq iqtisodiyoti davr talablariga javob bermay qo'ygan edi endi gapimizni boshida aytdikki saksoninchi yillarning demak ikkinchi yarmiga kelib aholining demak turmush tarzining pasayishi boshqa demak rivojlangan mamlakatlarning rivojlanish tendensiyalarini kuzatishi demak hukumat yuritayotgan siyosatdan demak norozilik kayfiyatini keltirib chiqargan edi hukumat ham endi demak aholini noroziligining asosiy sabablari demak iqtisodiyot demak davr talabiga mos emasligini o'zi ham sekin asta anglab yetgan edi ikkinchisi demak xalq xo'jaligidagi muammolar demak to'planib qolgan edi va buni amalda demak hukumat bartaraf etishga kamroq e'tibor berganligi demak qayta qurish siyosatini yuzaga keltirgan asosiy sabablardan biri bo'lib xizmat qiladi navbatdagisi demak fan texnika taraqqiyotida demak boshqa rivojlangan mamlakatlardan ortda qolish sabablari ya'ni bu hududda ishlab chiqarilgan demak yangi texnika va texnologiyalardan foydalangan holda ishlab chiqarilgan mahsulotlar jahon bozorida demak o'z o'rniga demak ega bo'lmasligi ham demak qayta qurishni demak eakyuzaga keltirgan asosiy sabablardan biri bo'lib xizmat qildi keyingisi og'ir metallurgiya ximiya sanoati demak temir yo'llar sohasidagi demak qoloqlik bu ham demak yuqoridagilar kabi demak rivojlangan mamlakatlardan ortda qolish sabablari edi keyingisi uy joy kommunal xo'jalik ya'ni katta bir hududni demak o'z ichiga olgan davlatda aholining demak ko'payishi o'sishi tendensiyasi kuzatilgan edi aholining o'sishga monand ravishda yangi qurilgan uy joylar ularning demak ehtiyojini qondirmas edi bu esa aholining demak hukumat yuritgan siyosatdan noroziligini keltirib chiqargan edi keyingisi kadrlar tizimida demak tizimini qayta qurish endi bilamizki bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yilda hukumat tepasiga kelgan gorbachev davrida demak hukumat a'zolarining demak sakson foizini demak yoshi katta bo'lgan vakillar tashkil qilar edi va siyosat shuni taq, taqozo etadiki yosh kadrlarga bo'lgan ehtiyojni yuzaga keltirgan edi aynan o'sha davrdan boshlab davriy matbuot nashrlarida yosh kadrlarning demak intiluvchanligi o'z ishiga bo'lgan munosabatning ijobiy tomonga o'zgartira olish qobiliyatining mavjudligi haqida ko'plab maqolalar e'lon qilib boriladiki quyi tizim vakillari demak o'rta bo'g'in vakillarini demak rahbariyatni asosan yoshlardan to'ldirish harakati kuchayib ketgan edi navbatdagisi demak mamlakat ichida poraxo'rlik chayqovchilik jamoat mulkiga bo'lgan munosabatning o'zgarishi ham demak qayta qurishga ehtiyojni yuzaga keltirgan edi navbatdagisi demak internatsionalizmga demak asoslangan teng huquqli va keng qamrovli siyosat olib borish demak majburiyati edi navbatdagisi demak mavjud ijtimoiy tuzumni qayta ko'rib chiqish demak davr talabi ekanligini ham quyi e, bo'g'indagi rahbarlar ham yuqori bo'g'indagi rahbarlar va xalqning e, dil o'zi ham bu narsani demak dil dilidan istab turganligi ham qayta qurish siyosatini amalga oshirishning asosiy sabablaridan biri bo'ldi va keyingisi demak atizm va dinga bo'lgan munosabat davlat tomonidan demak u hukmronlik qilayotgan u boshqarayotgan fuqarolar ichida dinga bo'lgan ularning e'tiqodiga bo'lgan munosabatga davlatning bevosita ta'sir ko'rsatishi ham demak hukumat yuritayotgan siyosatga munosabatini demak salbiy tomonga o'zgarishiga sabab bo'lgan edi bu sabablar demak qayta qurishni yuzaga keltirgan asosiy sabablar sifatida demak tadqiqot ishimizda asoslab berilgan navbatdagisi respublikadagi ijtimoiy vaziyatning demak oshkoralik siyosati endi biz bilamizki yuqorida ham aytib o'tdik demak ittifoq davriy matbuot sohasida asosan qayta qurish davridan boshlab bu qurishning demak qayta qurishning ijobiy tendensiyalari tinimsiz ravishda davriy matbuot nashrlarida e'lon qilib borildi agar o'sha davrda faoliyat yuritgan gazetalar jurnallarni tahlil qiladigan bo'lsak bizda nashr etilgan demak gazeta jurnallar ham aynan markazda nashr etilgan gazeta jurnallarning egizagi sifatida demak e'tirof etishimiz mumkin qaysi ma'noda gazetaning ma'lum bir demak birinchi ikkinchi sahifalarida demak markaz tomonidan yuritilgan asosiy siyosat demak berib borilgan bo'lsa qolgan qismiga kam qismiga esa demak mamlakatda amalga oshirilayotgan demak voqea hodisalar demak o'z ishini o'sha gazetani o'z ichiga demak qamrab olgan ekan bundan xulosa ko'rinadiki demak hali qayta qurish davri gapimizni yuqori qismida aytib o'tdiki senzura ma'lum bir ma'noda orqaga cheklandi deganimiz bilan demak hali qayta qurish davrida to'liq bu oshkoralik siyosati jadallashtirish siyosatiga to'liq demak erisha olmaganligimizni ko'rsatib o'tadi agar davriy matbuot nashrlarga e'tibor beradigan bo'lsak 85-86 sakson oltinchi yillarda hukumat yuritgan ma'lum bir siyosatlar demak matbuot nashrlarida tanqid ostiga olingan tahlil qilingan bo'lsa matbuot o'zining eng yuqori tanqidiy bosqichiga hukumat yuritgan siyosatni to'la to'kis tanqid qilish bosqichiga demak sakson to'qqiz to'qsoninchi yillarda demak erishganligini ko'rishimiz mumkin aynan o'sha yillarda nashr etilgan gazetalarda siyosiy jurnallarda ko'rishimiz mumkinki demak hukumat yuritgan siyosatlar xalqning turmush tarzini qanchalik yengillashtirdi degan savolga demak aksariyat maqolalarda uning salbiy tomonlari ochib berilishiga harakat qilganligimizni qilinganligini ko'rishimiz mumkin bu narsani biz matbuot nashrlarini demak o'rganishimiz natijasida ko'rib o'tdikki aytilgan hukumat tomonidan chiqarilgan qarorlar xalqning turmush tarzini rivojlantirishga yaxshilashga emas balki raqam ostidan raqam izidan quvishga e'tibor qaratilganligi demak ko'rinib o'tyapti bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yilgi matbuot nashrlarida ko'ramizki iqtisodiyotdagi o'sish sakson to'rtinchi yilga nisbatan sakson beshinchi yilda ma'lum bir bosqichda o'sganligini kuzatishimiz mumkin sakson oltinchi yilda esa sakson beshinchi yilga nisbatan de demak iqtisodiy taraqqiyot o'sganligini kuzatishimiz mumkin vaholanki o'sha sakson to'rtinchi sakson beshinchi sakson oltinchi yillardagi real holatni kuzatadigan bo'lsak bu aksincha xalqning turmush tarzi demak o'sib borishda emas balki tushib borishga qarab yo'nalganligini kuzatishimiz ham demak matbuot demak hukumatga to'liq bo'ysunganligini va senzura ostiga olinganligini qayd etishimiz mumkin ho'p ayna sakson oltisason sakson yettinchi yillardagi ittifoq aholisining demak real hayotini tahlil qiladigan bo'lsak ittifoqdosh respublikalar ichida o'zbekiston aholi soni demak ko'pligi bilan ajralib turar edi va e, turmush tarzi nihoyatda demak quyi e, bosqichda turganligini ko'rishimiz mumkin ba'zi bir mahsulotlarni demak iste'mol qilishda ham boshqa ittifoqdosh respublikalarda o'zbekiston aholisi demak quyi bosqichga turganligini ko'rib o'tishimiz mumkin bu narsa e, qayta qurish siyosati demak dastlab e'lon qilinganda sakson besh sakson oltinchi yillarda ijobiy natija beradi deb ishongan xalq ham sakson to'qqizinchi yilga kelib demak qayta qurish ham shunchaki bir yolg'onlardan biri ekanligi xalqni bir ma'lum bir vaqt chalg'itadigan siyosat ekanligini anglab yetgan edi qayta qurish yillaridagi demak ijtimoiy işte, vaziyatni og'irligini biz aynan o'sha yillardagi ayollar o'limi tug'ilishda demak bolalar o'limini yoki turfa xil kasalliklarning ortib borishini suv bilan ta'minlanish gaz elektr energiyasi bilan ta'minlanish darajasini aholining turmush darzini demak nihoyatda qaloq ekanligini demak davriy matbuot nashrlarida o'rganish orqali bilamizki demak matbuotdagi ma'lumotlar demak real hayotga to'g'ri kelmasligi kundek ravshan bo'lib qolyapti ho'p respublikadagi e, iqtisodiy muammolarning yuzaga chiqishi albatta ijtimoiy muammolarni yuzaga keltiradi ijtimoiy muammo esa bu agrar siyosatga borib taqalar sababki aynan o'sha yillarda şey o'zbekiston aholisining aksariyat qismi demak qishloqlarda qishloqlardaqg istiqomat qilganligi va daromad manbai ham asosan demak agrar masalalarga borib taqalganligi demak bizda qayta qurish yillarida muammolar nihoyatda katta ekanligini bildirib o'tadi biz gapimizni yuqori qismida aytib o'tdikki markaz shunaqangi oqilona qo'shtirnoq ichida siyosat olib bordiki har bir ittifoqdosh respublika ma'lum bir mahsulot ishlab chiqarisha yetishtirishga ixtisoslashtirilgan edi o'zbekiston esa o'sha jarayonda faqatgina demak paxtani paxta yetishtirish paxtani qayta ishlashga ixtisoslashgan demak respublika maqomida qolgan edi bu shundan dalolat beradiki paxta ekin maydonlari yildan yilga oshib borishi boshqa ekin maydonlarining demak oziq ovqat mahsulotlarining yoki qishloq xo'jaligiga zarur bo'ladigan boshqa ekin mahsulotlarining yildan yilga kamayib borishiga sabab bo'lgan edi endi mahsulotning kamayib borishi ayonki aholini ijtimoiy turmush tarzini demak og'irlashtirishga e, zamin hozirlab bergan edi biz gapimizni isboti sifatida demak o'zbekistonda demak e, yerga bo'lgan munosabatning demak ayricha amalga oshirilishi natijasida demak bir ming sakkiz yuz sakson oltinchi bir ming to'qqiz yuz o'n to'rtinchi yillarda demak ekin maydonlari qirq e, besh ikki martaga oshib jami olti yuz ming gektarni tashkil etganligini ko'rishimiz mumkin undan keyin esa demak bir yildan sakson yilgacha bo'lgan davrda esa ekin maydonlari bir million yetti ming gektar maydondan 2 million gektardan yuqori qismiga o'tib ketganligini ko'rish mumkin bu agrar siyosatda ekstensiv usul ham deb ataladi ya'ni mahsulot unumdorligiga erishish uchun yangi turdagi demak yerga munosabatni yangilash orqali emas balki demak yerni hajmini ko'paytirish orqali ko'proq urug' ekish orqali ko'proq daromad olishga e, e, ehtiyojni yuzaga keltirgan edi bu esa demak e, azaldan mavjud bo'lgan bu yerdagi dehqonchilik madaniyatiga demak salbiy ta'sir ko'rsatgan edi ijtimoiy muammolar agrar muammolar o'z navbatida demak e, milliy qadriyatlarga ham e, ta'sir ko'rsatmasdan qolmadi markaziy yuritgan siyosat demak qadriyatlarni ham demak oyoq osti qilishgacha borib yetgan edi buni biz demak azaldan rivojlanib kelgan diniy bayram hisoblanmagan demak navro'z bayramini navbahor bayrami sifatida o'zgartirishga yoki tilni demak o'zgartirishga harakat qilishlar natijasida yoki qadriyatlarimizni o'rniga sovetlar sovet andazasidagi bayramlar bilan almashtirishga harakat misolida ko'rishimiz mumkin yoki bo'lmasa rahbar organlarida ishlaydigan ma asosiy majlis tili bo'lgan rus tilini demak o'zbek tilidan yuqori o'ringa chiqishi va o'zbek tili demak shunchaki muloqot tiliga aylanib qolganligi ham demak markazi yuritgan siyosatning demak xalq tomonidan qabul qilinmasligi natijasida qayta qurish siyosatini yuzaga keltirishining asosiy sabablaridan biri bo'ldi tadqiqotga xulosa yasaydigan bo'lsak aynan sakson beshinchi to'qson birinchi yillarda yoki qayta qurish bu hukumat tomonidan yuritilgan siyosatni xalq tomonidan qabul qila olmasligi natijasida chunki demak qog'ozda chiqarilgan qonunlar qarorlar xalqning turmush tarzini yaxshilashga xizmat qilmaganligi va bu narsa davriy matbuot nashrlarida aks etganligini demak tadqiqotimizda ko'rsatib berishga harakat qildik shuning bilan o'zbekistonda qayta qurish yillarida ijtimoiy siyosiy iqtisodiy madaniy jarayonlarning davriy matbuotda aks etishi mavzusidagi taqdimotimiz o'z nihoyasiga yetdi e'tiborlaringiz uchun rahmat